qayerdaman? Voy, bu yer men qayerdaman? Men qayerga paydo bo'lib qoldim? Yo, voy, men nima qilaman endi bu yerda? Voy, avvalambor assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Bedrock. Bugun biz qayerga paydo bo'lib qolganimni bilishimiz kerak. Voy, men qayerda paydo bo'lib qoldim? Bu yer qayer? Men endi bu yerdan qanday ketaman? Men suzishni ham bilmayman axir. Yoki suzishni ham bilsam ham bu yerdan boshqa yerga borib bo'lmaydi. Zombilar meni to'g'ri ichak-cho'qlarimni yeb tashlaydilar. Voy, men endi bu yerdan nima qilaman do'stlar? Men o'ylashim kerak bu yerdan nima qilishimni axir. Voy, men och qolib ketaman bu yerlarda. Nima qilishim mumkin do'stlar? Aytinglar iltimos. Men balkim nima qilsam bo'ladi? Axir yo'q. Men bu yerda qolib ketaman. Men bir umr bu yerda to'g'ri qarmoqni olaman. Mana qarmoq oldim. Endi orqaga kechamaysiz. Men sizni bilmasdim. Xudoga shukr. Yaramas zombilar meni yeyishmoqchi edi. Suvda zo'rg'a o'tirdim do'stlar. Zo'rg'a suvda o'tirdim. Qaytib men suvga tushmayman. Axir to'xta, bu yerda daraxt bor. Men bularni olamanda kema yasashim mumkin. Men bu nimaga meni boshimga kelmoqda shu narsa? Meni mayli. Bu birinchi qism do'stlar. Ikkinchi qismini ham qoldiraman. Ikkinchi qismini 20 likedan keyin qilaman. Voy, bu yerdan qanday ketish yo'lini miyamga keldi. Men kema qilaman, tuzataman. Mayli. Bo'ldi 5 ta ekan. Endi men bunga nimalarni yo'q, kerak emas bu narsa. Nima qilaman bu bilan? Yo'q. Nima qilishimni bilmayapman. Voy, to'xta. Versak yasab ham bo'lmaydi. Men nima qilaman? Mana bu narsani olaman. Mana oldim. 20 ta berdi. Endi versakka ham yetadi. Bitta olamiz. Mayli. Bizda 16 ta taxta bor. Endi biz kema yasashimiz mumkin. Kema qayerda bu? Mana bu kema. Kemani topdik do'stlar. Bu juda ham zo'r kun bo'lyapti. Mayli. Endi biz kemada suzamiz. Ozroq uxlab olaman. Lekin qornim ham och. Mayli, baliq tutamiz. Baliq kelyapti. Mana oldim. Voy, bu baliqni yeb bo'lmaydi-da. Voy, mayli, boshqadan tutamiz baliq. Yana voy, yeydigan baliq tushdi. Mazali. Buncha mazali bo'lmasa bu baliq. Do'stlar, qani yana tutamiz baliq. Kelaqol baliqjon, kelaqol. Mana baliq kelyapti. Tutdik. Buncha mazali bo'lmasa baliq. Vau. Yana keldi. Do'stlar, yana do'stlar, yana bitta olishim kerak baliq. Bo'lmasa men ochimdan o'lib qolaman-ku bu yerda. Mana jonim ham to'ldi. Olma bu yerda. Buni olamiz. Yo'q, buni keyinroq yeymiz. Apple. Mayli. Endi biz kemani
qo'yishimiz kerak shu yerga. Yoki hozir ozroq uxlab olishim kerakdir balkim. Mayli do'stlar. Bir kundan so'ng tong ham otibdi-yu, o'zi tongda uxlagan edim. Tong ham otib qolibdi. Endi uyga ketish payti keldi kemada. Yana ozroq uxlasammikan? Uyqum kelyapti. 5 soatdan so'ng mazza qilib uxlab oldim. Endi uyga ketsam bo'lar balkim. Zombi yaramas zombi. Yo'qol bu yerdan men joyimdan. Yana uxlasam yoki bilet suvga tushib ketdim. Mayli, qilich yasasam bo'larmikin? Qilich yasab ko'rishga harakat qilaychi. Qilich yo'q-ku bu yerda. Qilich qani? Yo'q, bu yerda qilich yo'q. Qilich topa olmayapman. Bu yerda nimadir gap bor. Qilich topa olmayapman do'stlar. Voy, qilichni qayerdan topaman endi? Voy, qilich kerak edi. Mana bu zombilarni tong otibdi-yu. Ha, endi men qayiqni minib ketaman uyimga. Uyim qayerda? Menga farqi yo'q. Uyga ketsam bo'ldi. Yo'q, ana yerda yer bor ekan. Ketdim men shu yerga, ketdim. Ha, juda ham zo'r mazza. Men yerga boryapman. Voy, lekin zombi qo'limni yomon tishlab oldi. Qo'lim og'riyapti. Mayli. Qani tushamiz kemadan. Kemani olib olsammikan? Yo'q. Olsammikan? Nima? Kema nimaga kerak? Men ketdim. Men yerga qaytdim. Olmani keyin yeymiz. Apple'ni. Mayli, men uyga qaytyapman. Uyimni topishim kerak. Mayli. Qani. Bu yerlar juda ham chiroyli ekan va men uyimni topgani ketyapman. Qani ketdim. Uyim qaysi tarafda edi? Ana yerda qishloq. Mana shu yerdan suzib boraman-da.